Hamaga salom o'rtoqlar, men ismim Ug'loy, Salom Kanada kanaliga xush kelibsiz va bugungi video prosta qisqacha vlog bo'ladi. Sizga yoqadi degan umiddaman. Bitta tanishim bilan kinoga borgandik. Barbie kinosiga. Vaysha yozda borgandik. Prosta hozir kinoteatrni ko'rinishini ko'rsatmoqchiman. To'g'risi Barbie kinosi men o'ylagandek emas ekan, lekin tushunmagan, lekin yoshbolalarim uchun emas ekan. Shunaqa kreslaga o'xshagan kreslalar bor. Вообще ozgina qimmatroq, lekin uncha ham qimmat emas. Maza qilib 2,5 soat davomida ko'rdik. Vancouver'da akvaryumga bordim. To'g'risi unchalik ham ko'p hayvonlar yo'q ekan, lekin juda ham chiroyli.
Gər British Columbia provinsiyasında yaşasayız, manşına kaçırılı manzaranı 110 deyəm bölüşü mümkün. 15 minutlik manşınada, şuna kaçırılı manzaralarda gəb borub, pişkom yürüb, aylanıb kesiz bölədi. British Columbia cüdəyəm çırılı provinsiya. Qışda qıyoş kəm deməsək, atak yozda və baxor kuzlarda cüdə çırılı, havasiyyəm cüdəyəm zor. Bu mana shu yillik yong'indagi situatsiyadan keyin bugun havo yong'in butun Kanada bo'ylab har yili yozda bo'ladi. Nima sababi yong'inda sababi? Kanadada juda ham ko'p daraxt, daraxtlar suxoy havodan bir-biriga o'sha suxoy havodan yonib ketadi. Yoki masalan biron kishi sigaret chekishi mumkin. Bittagina daraxt yonsa, shu bilan butun shahar yon, butun o'rmonlar yonadi. O'sha wildfire deydiku. I havo yomon, mana shu videolarni o'zim tushirgandim. I bularni TikTokdan oldim. Bu realni odamlarni uyini yoni, shaharlari yonyapti. Havo suxoy va yomg'ir bo'lmaganligi uchun shunaqa situatsiya har yili, lekin mana shu yil juda ko'p odamlarda uylari yonib ketdi. Evakuatsiya qilindi ko'p odamlar. Afsuski, havoni o'sha klimat uchun juda yomon. Endi Kanadaning davlati yordam bersa ham, harakat qilsa ham, bu natural disaster o'sha shunchunam juda ham qiyin o'zlari shu narsani oldini olish. Ancha qiyin. Shu yil juda ko'p odam ham o'ldi, o'sha yong'inga yordam beradigan pajarniylar ko'plari vafot etdi, yordam beraman deb. Shuning uchun hamma yomg'irni kutadi yozda. Afsuski, yomg'ir juda kam bo'ladi. Yomg'ir faqat qishda ko'pincha bo'ladi, takshto.